mana hozir telegram orqali gaplashyapman shu gaplashayotgan suhbatimni yozib olmoqchiman Qanaq qilib 3 ta model telefonda yozib olish mumkin hozir o'rgataman Like bilan подписаться bosib qo'yasizlar Ketdi. birinchi bo'lib samsung telefonida ko'rsataman mana telegramda suhbat ketyapti endi bu suhbatni yozib olish uchun biz tepadan pastga tushiramiz zapis ekranini bosamiz va multimedia i mikrofonni tanlab turib начать zapsi bosamiz bizada o'shanda ham ekran запиs bo'ladi ham ovozimiz yoziladi ham u odamni ham ovozi yoziladi agar видео вызов qilayotgan bo'lsanglar video shaklini ham yozib oladi endi esa redmi telefonida ko'rsataman suhbat ketayotgan payt shunaqa tepadan tushirasizlar va запись ekranini bosib turib bu yoqdan qizil tugmani bosasizlar endi esa iphoneni ko'rsataman suhbat ketayotgan payt tepadan tushirasizlar va bu yoqda mana bunoqa dumaloq knopkani bosib turasizlar va mikrofonni ham yoqib qo'yasizlar-da, nachat zapisi bosasizlar bo'ldi sizni ham ovozingizni yozadi uni ham ovozini yozadi mana suhbatni yozib olishni ham o'rganib oldinglar bu videoni barcha do'stinglarga jo'natib qo'yinglar OpenShop.uz'da esa eng arzon smartfonlar